Uyda o'tirgan holimda mani daromadga olib chiqqan eng oson va eng mazali Snickers tortini bugun sizlarga ham o'rgatib qo'yaman. Birinchi bo'lib 6 ta tuxumdan kakaoli biskvit tayyorlab olamiz. Biskvit to'liq retseptini описание da yozib qoldiraman. Diametri 24 santimetrlik qolipda yoki bo'lmasa 16 ga 24 qolipda biskvitimizni pishirib olamiz. Kremi uchun esa Pure Milk'ning 45% li qaymog'i va ta'bga ko'ra quyultirilgan sut solib мороженое krem tayyorlab olamiz. Endi esa Snickers начинка sini tayyorlaymiz. Варёный сгущёнка ga bir oz sut yaxshilab aralashtiramiz va araxis solib aralashtirib начинка ni tayyorlab olamiz. Endi esa pishgan biskvitni ikkiga bo'lib tortni yig'ishni boshlaymiz. Qolip ichiga biskvit, kofeli пропитка, keyin esa начинка ni solib, biskvit ustiga tekislab yoyib, ketidan kremni ham surtib olamiz. Ustiga ikkinchi корж ni yopamiz va пропитка qilamiz. Qolgan kremni ham tort ustiga tekislab surib, muzlatgichga 2-3 soatga jo'natamiz. Tortni qolipdan asta ko'chirib, araxis qo'shilgan ganashni ustiga qo'yib, tortni hamma yog'iga tekizib chiqamiz. Agar sabringiz chidasa, tortni 1 soatga muzlatgichda qoldiring. Yumshoq biskvit, karamel, yong'oq, shokolad uyg'unligi. Hattoki Snickers shokoladi ham bunchalik mazali bo'lmagan. Tayyorlab ko'rishingizga arziydi.